Arkadaşlar. Ben nihayet namzimizde bağışlardık. Bir de ki muhabbeler, suda erigende, şunçaki eritme sağlık olan, hiç kanakara ise sağlık bu miydi? Lekin ayrım maddeler var. Ayrım maddeler suda düşkende, su bulan tasarlaşıp gitti. Bu erişler yani kimyayı cebinde, kimyayı fazlaca ilanı kolay. Demek şu eritmede sağlık olabilen reaksiyonlarını görüp çıkarmış. Birinci navbatta biz mana bu narsalar bilishimiz kerak. İşxoriy metallarni. İşxoriy metallar. İşxoriy metallar deganda biz tushunamiz. Birinchi natriy, kaliy, rubiy va seziy elementlarni tushunamiz. Va bular doim birikmalarda o'zgarmas, birvalentli bo'ladi. Ikkinchisi işxoriy yer metalları, işgal yer metalları gelişin sebebi yerde köp tatkalıken bunların oyuncu olabı oksitler oyuncu fasla geyinde yerde tuprağlarını keyin tatkalıken işgal yer metalları işgal yer metalları gen kuradı üç ok elementleri beryl, magni, kalsi bari, stronsi bari asas işgal, radiyen, radiyen bunlar biritmalarda özgermez İki valenti buluşadı. Bunu bilişimiz gerek. Hop, şimdi birinci eritme sağlıklar diyen reaksiyonlarımız gibi birinci tayfası gibi işgali metallarının suda erişi de yazıp koyarız. İşgali metallarının suda erişi. Bunlar da ümumi halatla metal de belirleyemiz. İşgali metallarımız suyla şiddetli reaksiyon kaçırlar. Aktif metallar. Ve vadrotunu, sudaki vadrotunu suda H-A-H de yazıp bitti vadrotunu sıkıntı çıkarıp metal hidroksitlarini hosil qiladi. Reaksiyaning bu ko'rinishi mana shunday holatda bo'ladi. Bir valentli bo'lganligi uchun doim bitta gidroksil guruh tutadi. Gaz sifatida vodorod chiqib ketadi. Kip qolganini aytib qo'yib, esimdan chiqib qolmasin. Eritmani massasi doim ikkita narsani hisobiga kamayadi. Birinchisi gaz hisobiga, ikkinchisi cho'kma hisobiga. Doim eritmadan cho'kma bilan gazni topib ayirib olinglar. Mas'ulishini topilsa, foiz konsentratsiya, boshqa narsalar so'raganda gaz bilan cho'kmani ayirib olishingiz kerak. Gazni hisob qilamiz. Kechagi masala. Ikkinchi reaksiyamiz. Demak, mana bu metalni o'rniga mana bu metallarni qo'yib turib reaksiya yozib qo'yasizlar. Masalan, natriy plus suv, natriy gidroksid kvadrat. Litiy plus suv, litiy gidroksid plus kvadrat. Tushundingizmi? Xo'p, endi ikkinchi reaksiyamiz ishqoriy yer metallarining suv bilan reaksiyasi. Bular ham suv bilan shiddatli reaksiyaga kirishadi. Odamdagi sharoitda reaksiya kirishadi va metal gidroksidlarni hosil qiladi. 2021-yilda mana shu savollar tushdi-da. Rux, temir, mis, bitta aktiv metal ko'p javobga. Quyidagi metallarning qaysiri odatda sharoitda suv bilan ta'sirlashib, vodorodni siqib chiqaradi. Shuni aktiv metallar tanlaysizlar. Bo'pti-da. Ishqoriy va ishqoriy metallarni tanlab qo'yasizlar. Bunday reaksiya tenglashish uchun suvda oldiga 2 qo'ysak, reaksiya teng bo'ladi. Uchinchisi, ishqoriy metallarning oksidlarini suvda erishi. Bularni umumiy formulasi metal 2O holatda yoziladi. Agar minus suv ta'sir etadigan bo'lsak, bunda faqat metal gidroksid ajralib chiqadi, ya'ni vodorod ajralib chiqmaydi. Tushundingizmi? Uchinchi, to'rtinchi holatda ishqoriy yer metallarining oksidlarining suvda erishi. Bularni umumiy formulasi metal O holatda yoziladi. Suv bilan ta'sirlashganda metal gidroksidlarini hosil qiladi. Metal gidroksidlarini hosil qiladi. Reaksiyamiz o'zi teng. 4-5-chi holat bo'yicha ishqoriy metallarning peroksidlarini suvda erishi, ya'ni peroksid degani qaranglar. Mana bu oksidi, ishqoriy metallar oksidi, mana shundan bitta kislorod ko'proq bo'ladi, ya'ni per degani bitta kislorod ko'proq degan ma'noda keladi. Ya'ni peroksidlarning umumiy formasi metal 2, O2 holatda yoziladi. Mana bu metal ishqoriy metallarning oksidini umumiy formulasi, bu esa ishqoriy metallarning peroksidini formulasi. Peroksidlarga suv ta'sir ettirganimizda metal gidroksid mana bu reaksiyadan farqli ravishda gaz sifatida kislorod ajralishi kuzatiladi. Reaksiyani tenglaydigan bo'lsak, İki metal gidroksidi. İki koysak? Köpek. İki, mayıca tur koyamız. Belki iki koyamız. Neyince? Tek. Altıncı reaksiyamız, işgari yer metallarının peroksitlerine suda erişi. Yani bana bu işgari yer metalların oksidi, peroksitde bir tek sıra köprak var. Normal yazılır. Metal
A iki farklı yazar. Peroksit yani bana bunda bitti. Kislorod köprü. Bunlar ham suda erigende hosil bo'ladi. Metal gidroksit ve kislorod çıkar. Hop, reaksiyamiz kelmasa-da, mana ikki qo'yamiz, bu yerga ikki qo'yamiz. Hozir suvni ham ikki qo'yamiz. Qaranglar, bitta narsani bilib olinglar. İkide holatda doim kislorod hosil bo'ladi. İkide holatda ko'pincha. Peroksit. Birinchisi, peroksidlar suvda eriganda, ikkinchisi reaksiyada vodorod peroksid ishtirok etganda. Masalan, aytadi, natriy sulfid, kaliy permanganat, vodorod sulfid. Biror bir reaksiyada vodorod sulfid kelib, vodorod peroksid kelib qolsa, vodorod peroksid qolsa, istirilgan bu yoqda albatta kislorod chiqadi. Demak, barcha peroksidlarda kislorod chiqadi. Ha, peroksidlar. Barcha hamisi. Peroksidlarda va vodorod peroksidda ham bu yoqda kislorod hosil bo'ladi. Hosil bo'lishi kuzatiladi. Xo'p, 7-chi reaksiya. 7-chi reaksiyamiz bu ishqorli metallarning gidritlarini suvda erishi. İşbari metallarımız, madrupla masakıya birikmeleri gidritler diyorlar. Bunların uyum formasyonu metal haşparatı yazıları. Bunlar suda eriyende uyum formatı. Metal hidroksit plus madrup çıkışı düzeltir. Reaksiyon dinleş için 2, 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 8. İşbari yer metallarının gidritlerine su erişi. Gidrit bu metallarda madrupla masakıya birikmeleri. Böyle su tasla ettiradigan bo'lsam, hosil bo'ladi. Metal gidroksid plus vodorod chiqishi kuzatiladi. Bunda ham gaz sifatida vodorod chiqadi. Reaksiyani tenglaydigan bo'lsak, mana shu yerda asosiy metallarimiz tugadi. Undan keyin o'tamiz. İkincisi, angidritler degan narsani angidritler. Hop, angidrit degani birga bir tarjima qilinganda suvsiz degan ma'noni anglatadi. Suvi yo'q degan ma'noni anglatadi. Aslida eshitganmiz, karbonat angidrit. Nima edi nomi? Ikkinchi nomi? Quruq muz. Xuddi quruq muz deganda muzu, muz deganda suv tushunamiz, quruq. Bitta tasdiqlayapti, bitta inkor etyapti, qurimiz. Tushunyapsizmi? Ya'ni angidrit degani o'zi suvsiz degan ma'noni anglatadi. Ya'ni men boshqacharoq ta'rif beray. Kislotalarni, kislotalar bor-ku, shu kislotalarni o'zidan suvini yo'qotganda hosil bo'ladigan narsalar angidritlar deyiladi. Ya'ni kislota qoldig'ini suv chiqib ketgan. Suv chiqib, suv chiqib ketganda hosil bo'ladigan qoldiqlar. Qoldiq bu angidrit, ya'ni suvni yo'qotgan kislota. Suvsiz kislota. Tushunsangiz, konsentrlangan masalan suvni chiqib ketgan moddalar angidritlar deymiz. Unga kimlar kiradi? Masalan, birinchisi karbonat angidrit. Qaranglar, bu angidritlar nomlanishida, ustozim, angidritlar nomlanishida kislota nomiga angidrit qo'shish orqali yasaladi. Masalan, bu karbonat kislotasi, bu karbonat angidrit bo'ladi. Shu suvni yo'qotib qo'ysa, karbonat angidrit deyiladi-da. Tushunarlimi? Endi masalan, eng ko'p ishlatiladigan qo'yaylik-da, bu kim? Sulfat angidrit. Tushunarlimi? Sulfat angidrit deyiladi. Chunki bu suv bilan reaksiya qilishganda sulfat kislotasi hosil bo'ladi. Sulfat kislotasi suvni yo'qotsa, sulfat angidrit hosil bo'ladi. Demak, ma'noni nomi nimaga bog'liq? Shu suvda eriganda chiqqan kislotaga bog'liq. Shuni nomiga angidrit so'zi qo'shib qo'yiladi. Uchinchisi masalan, sulfit angidrit. Sulfit kislotasini biladi. To'rtinchisi yana bor nitrat angidrit bor. Azot pesh oksidi nitrat angidrit. Hozir qarasiz. Bo'ldi, boshladik. Boshladik. Demek bu azot pesh oksidi, azot pesh oksidi nitrat angidrit deyiladi. Rosa odamlarda degiz keladi. Nima degiz keladi? Azot peroksidi bor, NO2. Shunda nitrat angidrit degiz keladi-da hamma. Nitrat angidrit topib desa hamma NO2 ni belgilab qo'yadi. Chunki mana SO3 bo'lsa SO4 bo'lyapti, SO2 bo'lsa SO3 bo'lyapti, KO2 bo'lsa KO3 bo'lyapti, to'g'rimi? Endi NO2 bo'lsa NO3 bo'ladi, nitrat deb qo'yadi. Yo'q, unaqa emas. Nitrat kislotada azot endi.
nazariy jihatdan 5 valentli deb olamiz. O'zbekiston darajasi kelishi. Bu valentli demaydi, o'zbekiston darajasi 5 mi? Demak, 5 valentli oksidi hosil qiladi. Azot toroksidda plus 4 u. Bu kelmaydi. Lekin buni ham reaksiyasini yozib beraman, suvlar reaksiyasi. Demak, azot 5 oksidiga suv qo'ysak, nitrat kislota hosil qiladi. Shundan ikkita hosil bo'lgani uchun mana bu nitrat angidrid deyiladi. Endi azot toroksidi desa, azot toroksidi hech qaysi kislotani angidrid deyilmaydi. Lekin yani eslab qolish uchun azot toroksidiga suv qo'shganimizda ham nitrat ham nitrat kislota hosil bo'lganligi uchun ham nitrat angidrid ham nitrat angidrid deb bolalarga aytib kelsanglar bo'ladi. Ular bilib o'tiribdimi? Ham nitrat ham nitrat angidrid deyiladi deb ko'rasizlar. Mana endi ikki qo'ysanglar o'zi teng bo'lib qoladi. Hop, bundan tashqari fosfat angidrid bor. Fosfat kislotada azot fosfor 5 valentli bo'lganligi uchun fosfor 5 oksidi fosfat angidrid deyiladi. Bu suvda erigandan fosfat kislotani hosil qiladi. Faqat bu suvda erish issiq suvda shunday reaksiya sodir bo'ladi. Qarama suvda ekan, issiq suvda. Agar fosfor 5 oksidi sovuq suvda erib qolsa, sovuq shaharga o'zgaradi. Bunda metafosfat hosil bo'lib qoladi. Ya'ni shunchaki 1-2 qoladi, oldin 2 bo'lsak, reaksiyamiz teng bo'lib qoladi. Metafosfat angidrid desilgan bo'ladi. Hop, 8-inchisi. Bundan tashqari yana qanaqa hisoblarimiz bo'ladi? Masalan, manganez 7 oksidimiz bor. Manganez 7 oksidi ham kislotali oksid hisoblanadi. Suvlar reaksiya qilishganda HNO4. Permanganat kislotasi bo'ladi. Manganat kislotamizni shu yerda manganizni angidrid deymiz. Permanganat kislotasida permanganat angidrid. Mana manganat angidridni manganez 6 oksidi hosil qiladi. Bunda formula H2NNO4. Tegishli valentliklar to'g'ri kelishi kerak. 4×2=8, 8×2=6. 6 valentli oksid hosil qila oladi. Tushunadingiz? Hop, endi bitta holat bor. Opalar, qaranglar. Kremniy toroksidi bor-ku, silikat kislota bor. Lekin silikat angidrid deyiladi bu. Silikat angidridga suv berib turib olmaydi bu silikat kislotani. H2CO3 deb turib, ustani chizib qo'yaman. Bu reaksiya amalga oshmaydi. Kremniy toroksidini kimyoviy va fizik xossalar jihatidan bu suvda erimaydi. Lekin haliga angidridga to'g'ri keladi. Savol, unda silikat kislota qanday olinadi desa, silikat kislota tuzlariga, xlorid kislota yoki boshqa o'zidan kuchliroq bo'lgan kislotalar, karbonat kislotalari deb turib olinadi. Tushunyapsizmi? Kremniy toroksidini tushunib oldingiz? Nima kelmaydi, erimaydi. Erimaydi. Agar asid bo'lmasa, buni angidridga qo'shmasanglar ham mayli, men xafa bo'lmayman. O'zingizlar bilasizlar, vaziyatga qaraysizlar, tezda. Endi o'ninchisi bo'libdi. Hop, endi asosiy asosiy ko'p keladigan reaksiyalarimiz bor. Masalan, xlor biroksidiga suv qo'ysak, xlor biroksidi ham kislotali oksid hisoblanadi. Bu H2O2ni hosil qiladi. O'ninchisi xlor 3 oksidi. Xlor 3 oksidiga suv qo'ysak, H2O2ni hosil qiladi. Bu xlorid kislotasi. Bu gipoxlorid, bu bu gipoxlorid, bu xlorid. Faqat bu gipo ozroq bo'ladi. Kislota. 13 xlor 5 oksidiga agar suv qo'shadigan bo'lsak, xlorat hosil bo'ladi. Xlorat kislotasi. Bu xlorat angidrid deb nomlanadi. Agar xlor 7 oksidiga suv qo'shadigan bo'lsak, bunda perxlorat. Per degani nima edi? Ko'p. Xlorotdan bitta kislorot ko'p degan. Bu xlorat perxlorat. Bitta kislorot ko'proq bo'ladi. Bu xlorid, bu gipoxlorid. Gipo degani oz. Oz degani mana gipoksiyaga uchrab qoldi deydi yo kislorot yetishmaydi. Mana bu yerda kislorot yetishmagan. Xlorid degani ma'nosi. Bundan tashqari xuddi shu taktikani gipobramid, bramid, bramat, perbramatlarga tatbiq etsak bo'ladi. Xlorda o'rniga bir. Ha. Tushunadingizmi?
Hop, endi fitor oksidi bor. Bu qanday 15-sini deymizmi, demaymizmi? Fitor oksidiga suv ta'sir etadigan bo'lsak, masala kelib qoladi. Fitor oksidiga suv qo'shadigan bo'lsak, nima chiqadi? Vodorod. Qani bilan? Kislorod chiqib qoladimi? Vodorod tutariqda 2 bo'ladi. Ha, vodorod tutariqda 2 bo'lsak, qancha teng bo'ladi? Teng. Demak, fitor oksidiga suv ta'sir etganimizda vodorod tutariq bilan kislorod chiqadi degan reaksiyani olamiz. Gaz bo'lib kislorod chiqib ketadi. Ha, kislorod ham gaz o'z aslida, lekin suvda eriydigan kislorod. O'zi gaz, lekin suvda eriydigan kislorod. Ha, bir kelib qolganda aytib qo'yay. Vodorod tutariq, vodorod xlorid. Ikkalasi asosan vodorod sulfidi. Shu uchalasi, Masalan, vodorod xlorid bilan xlorid D kislotasi farqi bor. Vodorod xlorid, gaz. Bu gaz holati. Xlorid kislotasi suvda eritilmas. Masalan, vodorod xlorid metallar bilan, masalan, temir bilan sekin reaksiya kirishadi. Chunki gazda temirga ta'sirlashmaydi-da, yuza ta'sirlashib kam bo'lganligi uchun. Lekin temirni xloridda eritmasga tashlasang, tez reaksiya kirishadi. Eritmada tez sodir bo'ladi reaksiya, kimyoviy ta'sir. Demak, vodorod xlorid qanaqa agregat holatda? Gaz. Xlorid kislotasi suvdagi eritmasi hisoblanadi. Vodorod sulfid nima? Gaz. Palada tuxum hidli gaz, vodorod sulfid. Sulfid D kislotasi suvdagi eritmasi. Aftalidan xuddi shunaqa. Gazlarni eruvchanligiga bosim va harorat ta'sir etadi. Qattiq moddalarda suyuq moddalar eruvchanligiga ko'proq temperatura ta'sir etadi. Gazlar sovuq suvda yaxshi eriydi. Buni yozib olinglar. Hozir turib olasizlar.